Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz yurttaşlar, bugün yurtumuzda nihayette ülken, katta bayram. Bu bayram bütün dünya halklara, mumun musulmanlarını hursançiliğe hursançilik ulaşadigan bayram. Elbette yurtbaşımız tamamlardan halkımızga yollengen bayram tabrigini eşitip, hamamız kalbimiz sururge, kozumuz nurga to'ldi. Bu yollangan tabrikda albatta samimiylikni his qildik. Chunki shunday sinovli kunlarda xalqimizni qalbiga bu malham bo'ldi deb ayta olamiz. Chunki dunyoning qaysi bir mamlakatda inqirozga uchrayotgan yoki koronavirus pandemiyasidan vahimaga tushayotgan bir paytda xalqimizga yana bir ko'mak dalda bo'lganini biz ishonch bilan ayta olamiz. Çünkü bu tabrikni halkımız judayam güzel kutib oldi. Yurtboshimiz yollagan tabriklarda yana şu narsani guvohi bo'lamiz ki, xalqimizga og'ir kunlarda, sinovli kunlarda yordam qo'lini cho'zgan, yordamini ayamagan tadbirkorlar, ilm ahli, ma'rifat parvarlar hammalarini e'tirof ettilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: o'ziga ravo ko'rganni o'zgalarga ravo ko'radigan musulmon haqiqiy musulmon deb. Mana shu hadisni prezidentimizni tabriklarda ham tinglashimiz xalqimizni ruhiyatiga yanada bir xursandchilik ulashdi deb ayta olamiz. Moddiy rag'batlantirish haqida alohida farmonni qabul qilinishligi. O'zbekiston musulmonlari idorasi Vaqf xayriya jamoat fondiga 150 milliard so'm mana shu o'tkazilishligi. Bu hech bir tariximizni o'rnida bo'lmagan. Chunki bu xalqimiz nafaqat diniy soha vakillari, xizmat qiladigan yurtdoshlarimiz, balki tibbiyot xodimlari bo'lsin. Ayniqsa keksalarimizga ehtirom o'laroq ularni nafaqalarini oshirilishligi bu keksalarimizni ham juda ham xursand qildi va xastaligi, nogironligi bo'lgan yurtdoshlarimizni ham mana bu bayram kunida ularga juda ham katta xursandchilik ulashildi. Ularga ham juda ham katta miqdorda pul mablag'i ajratilganligi va yurtimizda xizmat qilayotgan turli soha vakillarini mana shu hayit bayrami arafasida ularga ko'rsatilgan ko'mak yurtboshimiz taraflaridan juda katta iltifot deb xalqimiz birdek qabul qildi.